Diqqat, murojaat. Rossiyadan O'zbekistonga samolyotlar qimmatlab ketdi. Endi biz uyga qanday qaytamiz? Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videoga like bosib qo'yishni unutmang. Rossiyadan O'zbekistonga samolyotlar qimmatlab ketdi. Endi biz uyga qanday ketamiz? Diqqat, yurtga kechroq ketishingiz mumkin. Uzoqroq sanaga oldindan bilet qarashingiz ham mumkin. Poyezd yoki avtobusda ham, yengil mashinalarda ham ketishingiz mumkin. Chegara yopiq bo'lmaganligi uchun xohlagan vaqtingiz kelaverasiz. Ommaviy mobilizatsiya e'lon qilinsa, migrantlarga nima bo'ladi? Migrantlar o'z mamlakatlari hukumatlari tarafidan evakuatsiya qilinadi. O'zbekiston hukumati Ukrainadagi fuqarolarni juda tartibli va maqtovga arziydigan ravishda evakuatsiya qilgan. Shuning uchun bu borada xavotirga o'rin yo'q deyiladi xabarda. Degan savol uchmasligidan sababi mana ko'pchilik reyslar ushlanib turibdi. Ko'pchilik insonda COVID bo'yicha spravkasi falshivi. Aziz do'stlar, patent registratsiya so'rab turibdi. Juda ham jostki ushlayapti. Bagajlar juda ham ko'p, chunki